bu Nissan. Nissan qanaqa, bu oddiy emas. Bir eslarda bo'lsa, mening kanalimda shunaqa video bor. Kia Rey degan mashina. Kia Rey aynan mana shu mashinadan o'g'irlangan hisoblanadi. Ya'ni dizayn. Ko'rib turganingizlardek, bu mashina ham to'p-to'r burchak. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir yondan yana beraman sizlarga. Ya'ni buni faralari sal yumaloqroq. Ya'ni faralar. Bu oddiyroq komplektatsiyasi Nissan'dan chiqadi. Hamda mashinaga mana e'tibor qaratadigan bo'lsanglar, to'rburchak desa ham bo'ladi mana. Hozir mana orqa tomondan olib ko'rsatsam aslanda. Ya'ni Nissan Cube. Cube'dan olingan, ya'ni o'zi ham mana shunaqa to'rburchak simon. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu orqa labavo kelib turib, tay bo'lib qo'shilib ketgan. Faqat Reyni bundan farqi, Reyni bu yoqdan eshik bunaqasiga o'chiladi, Damas'ga o'xshaydi. Bu yoqda bunaqa emas. Kelinglar bir o'tirib ko'ramiz mashinaga. Ichiga kirasiz. Mana o'tiradigan bo'lsangiz, g'irt avtobus. Mana bu yoqda qo'shimcha knopkalar bor. Vay, umuman bir allambalo. Lekin shu mashinalarni ham sidenasi edi. Mana shunaqa monitorlari bor. Вообще комедия. Комедия mana orqasi. Mr. Bean'dan farqingiz qolmaydi bunda yursangiz, lekin yaxshi 220 ularni qarang, o'chiladiganlarni. Вообще mana o'xshab. Materiallar lekin sifatli. Hozir o'zi haqidagi ma'lumotni ko'rsataman sizlarga. SL ekan. 2011-yil, 68562 km yurgan. Narxi 9 700 000. Endi 8,5 million dollarga bemalol olsa bo'ladi, muammo bo'lmaydi. Aytsam mana shunaqa, ya'ni yaponlarning mashinasi.